Davlatimiz rahbari og'ir xastaliklardan aziyat chekayotgan yurtdoshlarimizda tezkor jarrohlik operatsiyalarini o'tkazish topshirig'ini berdi. O'zbekistonda 4000 ga yaqin ehtiyojmand bemorlarda murakkab operatsiyalar o'tkazilmoqda. Buning uchun davlat byudjetidan qariyb 90 milliard so'm ajratilgan. Jarrohlik amaliyotlari nafaqat poytaxtimizdagi ixtisoslashgan muassasalar, klinikalarda, balki viloyatlardagi bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazlarida ham o'tkazilmoqda. Joylardan muxbirimiz xabar beradi. Bugün kardiyologiya va kardiyojarrohlik yo'nalishlarida zamonaviy yutuqlar, yuqori sifat texnologiya va samarador metodlar tatbiq etilishi natijasida davolash tadbirlari manzilli tashkil etilmoqda. Qisqa davrda bajariladigan bu qadar keng ko'lamli jarrohlik amaliyotlari bilan Jizzax viloyatidagi 160 nafar ana shunday davoga muhtoj o'g'il-qizlar o'z salomatliklarini tiklash imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Gap shundaki, yuqori texnologik amaliyotning sarflov vositalari narxi butun dunyoda qimmat. Qolaversa bunday murakkab operatsiyalarni barcha tibbiyot muassasalarida bajarish imkonsiz. Ana shunday murakkab operatsiyalarning bepul o'tkazilishi ko'plab oilalarga cheksiz quvonch ulashmoqda. 214 ta bolalar uzi respublikada imtiyozli yo'llama bo'yicha bepul operatsiya amalga oshirildi. Bugungi kunda mana yana bizda navbatda 200 ta bolalar turibdi. Muhtaram prezident uzi juda katta mablag' ajratdilar butun respublika ixtisoslashgan markazlarga. Bizani bolalar uzi Jizzax viloyati viloyat respublika bolalar milliy markaziga biriktirilgan 20 tasi yo'llama oldi. Qolganlari ham etga borib operatsiyani amalga oshirishadi. Vaqtida oldi olinmagan xastalik zo'rayib, bemorning hayoti xavf ostida qolishi mumkin. Kechikib qilingan muolajalar har doim ham kutilgan natijani beravermaydi. Bugun markazda nafaqat yurak nuqsoni bilan, balki tanglay tug'ma nuqsoni, kuyish asorati bilan kelgan bolalar ham malakali mutaxassislar yordamida butunlay sog'lom hayotga qaytarilmoqda. Yuragimizga paroksirsa tug'ma chiqqan edi. Shunda mana Toshkentdan mutaxassislar kelib, hamjihatlikda Jizzax kardiologiya bo'limi operatsiya chiqdi mana. Muvaffaqiyatli. O'zimizda qildim, mana bizga ish qilib yordam bo'ldi. Albatta, tibbiyot sohasida olib borilayotgan o'zgarishlar aynan aholi manfaatlariga qaratilgan. Asosiy maqsad xastalikning oldini olish, kasallikni erta aniqlash va bemorni darddan forig' etishdan iborat. 2021 yilda Andijon viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazining 4 qavatli yangi davolash korpusi qurib bitkazildi. Zamonaviy tibbiyot jihozlari bilan ta'minlangan operatsiya bloki ham foydalanishga topshirilgan edi. Moddiy texnik bazaning mustahkamlanishi bilan ko'plab muolajalarni amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Xizmat ko'rsatish sifati yanada ortdi. Natijada markazda 2021 yilda 130 nafar, 2022 yilda 122 nafar, 2023 yilning o'tgan davri mobaynida 32 nafar 18 yoshgacha bo'lgan bolalar va yoshlarda yurak jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Barcha operatsiyalar muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Gulasal Yunusova tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan qizi Mubinaxonning dardiga ham aynan mana shu yerda davo topdi. Meni qizim Tohirjon Mubinaxon tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan. Mashina Navro'z bizga qo'shaloq bayram bo'ldi. Allohga shukr, qizim sog'ayib ketdi. 3 kun bo'ldi. Shunchalik yaxshi qilib berdi. Birinchi kundan ruxsat berib yurishga ruxsat berdi. Mana ko'rib tursa qizim sog'lom bolalar qatoriga qo'shildi. Allohga shukr, rahmat aytaman. Meni baxtim, eng katta baxtim shu meni. Ona qachon baxtli bo'lsa, farzandi sog' bo'lib, oilasi tinch bo'lsa, o'shanda baxtli bo'ladi. Davlatimiz tomonidan o'sib kelayotgan yosh avlodning ta'lim tarbiyasi eng muhimi, uning salomatligiga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Davlat dasturida belgilangan chora-tadbirlarning bajarilishi hamda barcha sohalarda bo'lgani kabi sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlar albatta inson va uning manfaatlariga xizmat qiladi.